Bismillahirrahmanirrahim. Lug'zun tarbaviyun ha jumboq ekan bu yerda. Xalfal madrasati baytun debdilar. Madrasaning orqasida uy bormi deyaptilar. Ya'ni madrasaning orqasida uy joylashganmi? Xo'p, mana bu yerdan boshlaymiz. Qani madrasaning orqasida nima ekan? Yo'q. Yo'q, ketib qopti. Mana madrasaning orqasida nima bor ekan? Bog' bor ekan. Demak, javob beramiz. La deymiz, yo'q. Xalfal madrasati, madrasaning orqasida nima deymiz? Hadiqatun, bog' bor deymiz. Mana yuqoridagi savolga pastdagi jumboq bilan javob beramiz. Bugungi darsimiz shu yetadi inshaalloh.